Kaskadyor suhbatdoshimiz ta'kidlaganlaridek, aktyorlar uchun sahna jangi sirlari. Aytaylik, qilichbozlik mahoratini o'zlashtirish muhim. Biz ham telexiyobonimizning an'anaviy suhbat sahifasini bugun O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat institutida sahna jangi o'qituvchisi Shamsiddin Usmonov bilan o'tkazishni maqsad qildik. Assalomu alaykum Shamsiddin aka. Va alaykum assalom. Maylimi, biroz suhbatga tortsam? Mayli. To'g'risini aytsam, bunday qilishni birinchi bor qo'limda tutib turishim. Shu bois, bu san'at haqida dastlabki tushunchalarni berib o'tsangiz. O'zi bu qanday san'at? Aktyorlar uchun nimaga kerak? Sahna harakati va sahna jangi degan sahnada xatti-harakat qilishni usullari o'zini qonun-qoidalari bor. Xuddi shu qonun-qoidalardan biri qilish bilan muomala qilish, ya'ni mana juda ko'p joylarda aytamiz, milliy va klassik asarlar bilan bolalarni tarbiyalashimiz kerak. Har qanday klassik asarlarni, o'sha Shakespeare'ning asarlarini, Molière'ning asarlarini yoki bo'lmasa o'zimizni Navoiyning asarlarida har birida qurol bilan muomala qilish san'ati mavjud. Biz ota-bobolarimiz hammaligi deyarli barchasi qurol bilan, qilich bilan muomala qilishni san'at darajasiga ko'tarib olgan shaxslar. Bu biz uchun oddiy bu Yevropani 16-17 asrni shpagasi. Bu yengil qurol bo'lganligi uchun biz shundan boshlaymiz. Keyin o'zimizni shu sharqona yoysimon og'ir qurollarga o'tamiz. Bolani, aktyorni dinamikasini, organikasini oshiradigan yagona fan. Sahnada aktyor jonli bo'lish kerak-da. Sahnada aktyor shiddatli bo'lish kerak. Ana shu imkoniyatni beradigan yagona fan bu sahna qilichbozligi, sahna jangi, sahna harakati hisoblanadi. Bizni hozir qo'lingizda ushlab turgan qurolingiz bu juda katta hurmatga sazovor bo'lgan o'sha kiborlarni, dvoryanlarni obro' e'tiborini saqlab turgan va o'zini himoyasi uchun yonlarida doimo olib yurgan, jang qilmagan taqdirda ham o'sha kiyimlarini bir detali sifatida yoki bo'lmasa shu men haqiqatdan ham shu boy zodagonman, dvoryanman degan ma'nolarda yonida olib yurishgan. Oddiy narsa, ushlashimiz ham oddiy. Mana shu siz ushlab turgan o'sha dastasini xuddi osh qilganda sabzi kesasizmi? Xuddi o'shanday ushlanadi bu. Birinchi holatga turadigan bo'lsak, ikkita oyog'ini o'rtasiga baravar o'tirish kerak bo'ladi. Chunki dushmanga hujum paytida yoki bo'lmasa orqaga qaytish paytida men shu balansni ushlab turishim kerak. Muvozanatni. Muvozanatni saqlab qolishim uchun bitta oyog'imni o'rtasiga o'tirishim kerak bo'ladi. Oyog'imni uchi bittasi o'sha raqibimga qaragan, bittasi sizning chap tomoningizga qaragan. Yonimiz bilan turishimizning sababi shundaki, agar biz to'g'riga qarab tursak, sanchilishda maydon ko'payadi. Maydon ko'p. Agar men yon tomon bilan tursam, maydon kamayadi va meni himoya qilishim, oyog'imni, yelkalarimni, gavda qismimni himoya qilishga juda ham qulay bo'ladi. Biz mana bu plash, ustingizga kiyib turgan plashingiz bu birinchidan sovuqdan himoya qiladi, ikkinchidan nima deydi? Qurolni ma'lum darajada qurol sifatida foydalanish mumkin. Shuning uchun buni sizga halol bermasligi uchun qo'lingizga tashlab olasiz. Ana endi bir qadam oldiga yurib, sancha shoqqa zarba berish uchun o'ng oyog'ini oldiga olib, chap oyog'ini orqasidan olib kelib qo'yamiz. Ana, demak, o'ng oyoq boshlaydi sizda. Bir qadam oldiga. Ana shunday. Ana endi menga hujum qilishgan paytda men orqaga yurishim kerak. Endi chap oyoq boshlaydi. Bir qadam orqaga. Ana shu g'ijjalab bitta-bitta o'rgatib bu xuddi jismoniy tarbiya va sportdek insonni badaniga singmasa buni birdan qilib ketish qiyin. Shuning uchun biz aktyorlarni, rejissyorlarni albatta bu fan bilan tanishtiramiz. Bu fanni ularni badaniga singdirishga harakat qilamiz. Shorini bir savol tug'iladi. Xuddi aktyorlar kabi aktrisalardan ham bunday mahorat talab qilinadimi? Albatta, bir xil. Chunki bilasizmi, davr har doim ham hamma uchun ham nima desam ekan, erkaklar uchun ham, ayollar uchun ham bir xil o'shini o'zini qonun qoidalari bo'lgan. O'sha Romeo Juliettani olasizmi, Tomarisni olasizmi, Doro paytidagi yoki bo'lmasa o'zimizni o'sha Laylo Majnunlar davrini olasizmi, yoki bugungi kunda ham qaysi aktrisani biz sahnada xorg'in, charchaganini tomoshabinga bildirgan ahvolda ko'rishni xohlaymiz. Biz ularni albatta go'zal va organik va dinamik shiddatli bo'lib turishlarini, shu yosh aktyor aktrisalarni olov bo'lib turishlarini xohlaymiz. Bu shu narsani beradi. Bir xil talab qilinadi, bir xil bu san'at bu qurol og'ir emas, mana o'zingiz ushlab turibsiz. Bu yigit bilan qizning o'rtasida o'sha
bo'ladigan janglar bo'lgan, duellar bo'lgan, yigitlar bilan qizlar barobar janglar qilishgan. Ha, bugungi kunda esa aktrisalarimiz albatta go'zal bo'lishi kerak, dinamik bo'lishi kerak, organik bo'lishi kerak, semizlikni oldini oladi. Mana shu jang jarayonida qanaqa xavfsizlik qoidalari bor? Hozirgi aytganingizdan tashqari murakkabroq holatlarda. Buni bilasizmi? Bu qurolda ham himoya qilish mumkin inson o'zini. Mana siz hozirgi birinchi turganingiz bu 4-chi himoya edi. Avvalo bunda birinchi bo'lib biz salom berishimiz kerak. Dushman bo'lgan taqdirda ham, do'stimiz bo'lgan taqdirda ham qurol chap tomonda turadi har doim. Chap tomondan o'ng qo'l bilan ushlab, kaftimiz yuqorida salom. Ko'tarib salom beriladi. Dushmanga ham, raqibga ham, do'stimga ham men shunday salom bilan murojaat qilaman. Jang qilishim kerak bo'lsa, albatta o'sha birinchi holatga turaman. Va bu men bu bilan o'ng tomonimni, chap oyoqlarimni har tomonini, boshimni himoya qilaman. Hozir men ham raqibim bilan salomlashib ko'raman. Menga salom bering. Ko'tardingiz kaftingiz pastga qaragan. Oh, salom bo'ladi. Mana endi stoyka. Oh, menga bir qadam yuring. Ana endi men sizga bir qadam uzoqqa yurasiz. Siz yuqoridan meni boshimga urib ko'ring. Ana. Ha? Sizni qo'lingizga urmoqchi bo'lsam, ana tegmadi qo'lingizga. Chunki gavda himoya qiladi, ha? Boshimga urib ko'ring. Ana endi siz uryapsiz, ha? Mana bunday turdim qanday, ha? Qomatim. Ana endi men chiroyli ursam, ha? Qomatimni qurolga moslab ursam qanday chiroyli bo'ladi? Agar savodli aktyor bo'lsa, u qomatini xunuk qilib ko'rsatib urmaydi. O'zining qonun qoidasi bilan katta keskin qadam bilan zarba yoki himoyani qiladi. Chap oyoq to'g'ri, o'ng oyoq sizga chiqqan holda turish kerak bo'ladi, ha? Chinadi. Qaytarib ko'ring. Urib ko'ring. Oyog'ini keskin olib chiqing. Chunki sizni gavdangiz orqada qolishi kerak-da, qurolingiz borish kerak. Tushundingizmi? Hop. Ha. Ana endi shuni ko'kragimga urib ko'ring quloq orqasidan. Quloq orqasidan? Ha. Ni yerkamga urib ko'ring. Ha. Mabodo siz sahnada himoya ola olmay qolsangiz, men boshingizga urishim kerak emas, chunki siz aktrisasiz. Ertaga yana spektakl o'ynashingiz kerak. Shuning uchun sizga zarar yetish kerak emas. Men shunga o'zimni moslashtirishim kerak. Ana endi himoya qiling. Xuddi shu yerda to'xtaydi. Ha? Bir ko'ring. Rahmat. Agar mana shu aktrisa yoki aktyor bo'lishni xohlagan, ushbu qurollarni ishlatishni yoki bo'lmasa xuddi hozirgidek dinamik, chiroyli, to'g'ri xatti-harakat qila olishni xohlagan odam buni bajara oladi. Ishtiyoqi bo'lsa. Insonning o'zini ishtiyoqi, insonning o'zini xohishi bo'lsa, buni o'rganish juda oson. Mana siz meni oldimga shuni o'rganish uchun keldingiz va siz to'g'ri o'rganyapsiz. Bu juda ham tez o'rganyapsiz. Agar shuni xohlamaydigan inson, xohlamaydigan talaba meni oldimga kelsa, buni juda qiyin bo'ladi meni o'rgatishim. Tushunarli. Yana bir bor rahmat va albatta suhbatimiz so'ngida shogirdlaringiz ishtirokida ajoyib bir chiqishni so'rab qolgan bo'lardik. Salomat bo'ling. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Shakspir hayotni sahnaga, insonlarni aktyorlarga o'xshatib, dunyoga mashhur tashbihni kashf etgan. Biz hayot sinovlari qarshisida qanchalik toblanib, tajriba to'plab bormaylik, har bir yangi kun, yangi spektaklda debyutant aktyorlarga aylanamiz. Bu esa har bir yangi imkoniyat qarshisida mas'uliyat bilan yuzlashish demakdir. Muhimi, hayot sahnasidagi ijroyimiz samimiy va sof bo'la olsin.